shuningdek o'zbekiston respublikasi prezidenti matbuot xizmatining xabar berishicha o'zbekiston respublikasi prezidenti shavkat mirziyoyev 17 may kuni qozog'iston respublikasi prezidenti qosim jomart toqayev bilan telefon orqali muloqot qildi suhbat avvalida davlatimiz rahbari qozog'iston prezidentini tavallud kuni bilan samimiy tabriklab unga mustahkam sog'lik farovonlik va yangi zafarlar qardosh qozog'iston xalqiga esa tinchlik va ravnaq tiladi sardoba suv omboridagi favqulodda hodisa oqibatlarini bartaraf etish shuningdek koronavirus infeksiyasi tarqalishining ikki tomonlama savdo iqtisodiy aloqalarga salbiy ta'sirini kamaytirish bo'yicha yo'lga qo'yilgan samarali hamkorlik va amalga oshirilayotgan ishlar alohida mamnuniyat bilan qayd etildi prezidentlar yangi xatarlar va umumiy tahdidlarni yengib o'tish uchun yaqin hamkorlikni davom ettirish muhim ekanini ta'kidladilar o'zbekiston qozog'iston munosabatlarining dolzarb masalalari ko'rib chiqildi muloqotning institutsional mexanizmlarini hamda o'zaro savdo va investitsiyalar ko'rsatkichlarini oshirishga qaratilgan birgalikdagi say harakatlarni faollashtirish sanoat qishloq xo'jaligi transport va logistika sohalari boshqa ustuvor tarmoqlarda istiqbol yo'nalish va loyihalarni ilgari surish zarurligi alohida ta'kidlandi xalqaro siyosatga oid qator masalalar yuzasidan ham fikr almashildi muloqot yakunida o'zbekiston respublikasi va qozog'iston respublikasi prezidentlari qardosh mamlakatlarimiz o'rtasidagi do'stlik yaxshi qo'shnichilik va strategik sheriklik munosabatlarini yanada mustahkamlashda qat'iy ekanliklarini tasdiqladilar suhbat har doimgidek سمیمی و دوستان روخته اتده.